Nimaga man 55 taga заказ qildim-ku? Olib qo'yishdi. Ya olib qo'ysa berib qo'yaveradimi? Заказ, заказ, заказ da. Firibgarlar meni aldashib boshladi. 55 qopga заказ qilganman man, 55 ta. Заказ qilaman. Aka, haqiqatda Ilyosbekda xo'roz nimalar ko'p ekan makinada. Keyin mana shuni olib tayyorlab yurgan odam o'zi biladi. Shu narsa tayyorlanmaydi. Olsa Mashina tushib qo'ydi, oldilar, mashina как раз tushib qo'ydi. Xo'p, aka ukalar. Nimaga man 55 taga заказ qildim-ku? Ya olib qo'ysa berib qo'yaveradimi? Заказ, заказ, заказ da. Sizga kelaveradi. Hali Qani mana jo'jalarimni yemi? Assalomu alaykum. Oldi. Bu yerda jo'jani yemi yo'q. Ana shuni qo'yib turing, ana shuni qo'yib turing. Mana aka, mana yemlarimiz keldi. Hop, 15 ta sizga jo'jaga qoldi, 15 ta kattalarga olasiz. Chunki anaqa ham bor, ularga ham ikkita kam berib tushuntirib ketaman. Nimaga заказ edab to'sha aytib turib inaga kelmadingmi? 20 ta oshig'ini oling. Ko'proq olib qo'yishdi. U bu safardagi bir 200 ta 200 ta oshirib olib. Erta o'zi ovolaylik degandim, chiqarishga ham olganda endi chiqarishga turgan ekan, dazmollangan. Mana telefonni qimirlatib yubormasdan mana shunaqa qilib kadrga olasiz, kamerani o'zi qo'yma. Xo'roz olmang, olmang, ishlar jarima tushib qoldi. Akalarimiz kepkani kiyib oling. Firibgarlar meni aldashib boshladi. 55 qopga заказ qilganman man, 55 ta. Hozir mana birpasda 20 dan yo'lda yo'q qilib kelishibdi. Yemmi ko'pchilik biznes qilyapti, boshqa qilyapti. Vaqtda ham to'g'ri topdilar o'sha negativ akamiz, biznes bu. Lekin bitta narsasi o'zing beryapsanmi? Ya'ni berayotganingni ko'rsat deyishdida. Men o'zim bermayapman, bularni sochib yuboryapman yerga, tugab qoladi, yana olib kelib заказ qilaman. Sovg'alarga Aka, haqiqatda Ilyosbekda xo'roz nimalar ko'p ekan makinada. Keyin mana shuni olib tayyorlab yurgan odam o'zi biladi. Shu narsa tayyorlanmaydi. Ilyosbek o'zi olsa bozor. Chunki biz o'qitib turgan shu oson. Bu bitta kapadan ichdi. 20. Shunda 35 ta. Voy firibgarlar. Bu safardagi bir 100 taga заказ qilsam, 50 tagalarga. Yo'q. Ha, bular, ha, men 55 ga aytdim, bular hozir kelishdi. Mana nechta punktdamidi, uni ham berib yuboraylik, bu tarixda. Ha, O'rtog'izga, o'rtog'iz ekan. kim ekan u? 78 98 nomer. Uni ham berib yuboraylik, sizga beraman. Mashina tushib qo'ydi, oldilar, mashina как раз tushib qo'ydi. Mana uni. 78 98. Siz taniydi ekan. Ha, tansalar olib olaman. Pari boshqa. O'rtog'im. Bu pari ham uncha sinavermaydimi? Yaxshi. Quyun, ko'p shu. Alo. O'taga Aka, mana Ilyos akamga beraman. yomon xotinlar katta javraydi. To'xtamay sayrayveradi. Alo.